بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله الحمد لله ربمزغا حمد صنعلار بسنك والحمد لله الله حرب الناسغا قادر سبحان الله. شو فيديو أمد بوشاشنر أولدن ستارغا بر الله طلان مجاسنا عيتويته مناشولار دي يارتكن كم الله سبحان الله. بون رانجن قريلر بونگا رنگ بیرهید کن کم الله رایحان ده رنگن قریره سبحان الله بولارده رنگنه بولارده گلاشه بولارده خیده نمگه بونگا یرشمیده بونی خیده بونگا یرشمیده الله هر بر نسانم چرایلی قب یرد کن سبحان الله. یعنی بونی خیده رایحان ده خیده بونی خیده یرشمیده سبحان الله. Her bitti narsanı Allah çıraylı kıb yaratken Allahu Ekber. Çünkü Allah kadir de. Subhanallah. Müminler, Müslümanlar. Elhamdülillah, ben sizlerle bitti gapta aytmoqchiman ki Allah her bitti Müslümanı öz panohida asrasın. Amin ya Rabbil Alemin. Endi Müslümanlar şu paytgacha bizde hatolar bo'lib keladi. Bey parvardigor. Lekin musulmonlar bizda hol ham jahiliyat bor. Alloh hidoyat qilsin. Ko'p kishi videolarimda ko'rmaydi, bir xillar tushunmasa kerak. Ya'ni bizda ko'p odamlarimiz islomdan uzoq. Hozirgacha Alloh yuragimizni islom diniga muhabbatiga ochsin. Amin. Ahli mu'minlar va musulmon birodarlarim. Mana men sizlarga qo'limdagi ushlab turgan telefona menga xatlar keldi. Xatlar qanaqa xatlar? Ya'ni men bu xatni o'qib o'tirmayman. Ya'ni shu paytgacha mana shunaqa jahiliyat bor. Qaranglar, bu xatlarda shirk gaplari bor-da, subhanalloh. Buni sizlarga o'qib beraman inshaalloh. Allohning 99 ta ismi bor. 9 tasi sizga deyapti. المالك الماجد الرحمن الرحيم الصمد القيوم القدوس الوحيد المجيد. الله هیچ قچون علمیده بو اسمنی 9 تا آدمگه جوناتی 17-نچی اوز گچه دیگن یخشی یانگلیکلر اشتاسیز انشاءالله انشاءالله. یعنی بیتیم بی ساوت یوزگانی بیلیب دوربده. اگر بی اعتبار قالدرسیز 9 yil davomida yomonlik bo'ladi. Bu haqiqat omad. Subhanalloh. Bu yerda mana shuni yozgan odam arab tilida ahmoq degani, bizni tilda ham ahmoq. Ya'ni arablar ahmoq deydi, biz ahmoq deymiz. Ya'ni buni alqaysa ahmoq shuni qilgan. Oxirida shir gaplar kelyapti. Qaranglar, agar 9 ta odamga jo'natsangiz, yaxshilik eshitasiz. Agar bir e'tibor bo'lsangiz 9 yil yomonlik bo'ladi. Bu haqiqat, bu shirk. Bu auzu billah, bu qaysi bir johil ukamizmi, akamizmi, qaysi bir islomdan uzoq odam mana shu ishni qilganda subhanalloh. Ikkinchi hatti qaranglar. Buni men subhanalloh 17 yil, 18 yil oldin eshitgan xatim. Mana 2019 yil. Men bu xatni 1998 yil, 1996 yillar eshitgan edim. Bu xat hozirgacha bor ekan. Buni qaranglar, men sizlarga o'qib bermayman buni. Bu o'qisam mana beg'larim uzr chidamaydi bu shir gaplarga. Bu xatni hamma bilib oladi, boshdan o'qib bersam. Qaranglar, yig'ini o'qib o'tirmayman. O'qing. Kecha soat 19:00 iltimos, oxirgacha o'qing, iltimos o'qinglar. Alloh ushbu xatni o'qigan insonga ikki dunyo saodatini nasib etsin. Mana bu shart, bu xatni o'qigan odamga Alloh taolo ikki dunyoni saodatini etsin deb aminan deb qo'ygan. Ushbu xatni sizga Saudiya Arabistonidan barcha musulmonlarga yuborilmoqda. Ya'ni tushundilaringmi? Endi bu xatni ma'nosi aytganki, Saudiya Arabistonida bitta masjidda imomi Ahmad ekan, Shayx Ahmad. Payg'ambarimizni Rasulullohimizni tushlarida ko'rib
Rasulullah'ım safa bugün ekenler mi? Yani bitti cümada 600 kişi uyulgan eken. Bunun tası cennete kirmaktı. Bunun sebebi ki, yani o da hotinler erge hiyonat kılarken, erler hotinlerge, hiç kim yetimlerge karamaydı. Bu bor narsa. Mana bu xotinlar erga xiyonat qiladigan, erlar xotiniga kambag'allarga qaramaslik bu bor narsa. Bu bunaqa bu xatga bu haqiqatni nimani kirgizdirganu, lekin mana bu yerdagi avuz billahi shayton rojim, ya'ni bir kechada 600 kishi o'lgan juma kuni. Qayerda yozilibdi bir jumada 600 ta odam o'lgan. Hammasi yolg'on. Ya'ni subhanalloh bu xatda shunaqa shir gaplarni yozganki 20 ta odamga kopiya qilib jo'nating. Agar shuni 20 ta odamga kopiya qilib jo'natmasangiz baxtingiz ochilmaydi, ishlaringiz yurishmaydi, gunohkor bo'lib qolasiz. Auzubillah 9 kun, ya'ni bu mana bunaqa xatlarga ishonmanglar. Bu hammasi yolg'on. Bu islomdan uzoq ahmoq odamlar bularni yozgan. Subhanalloh. Ya'ni unaqalarga ishonmanglar. Bu hammasi yolg'on. Endi menga buni muxlislarim jo'natgan. Muxlislarimdan birontasi menga aytmaganki, Baxtiyor aka shu to'g'rimi, na to'g'rimi deb. Endi bular bilmaganda. Men muxlislarimni sizlar johilsizlar demayman. Alloh hammalaringni umrlaringni uzoq qilsin. Amin ya robbil alamin. Prosta mana shunaqa sizlarga kim xatlar jo'natsa, o'qimanglar. Qaranglar. 20 ta odamga jo'natdi deganmi? 20 ta odamdan bittasi menmi? Men buni inkor qilaman, qabul qilmayman. Boshqa odamlarga jo'natgan bo'lsalaring, bular shularga ixlos qiladi, ishonishadi. Agar men hozir shuni jo'natmasam, yo Alloh taolaning 99 ta ismi, agar men buni jo'natmasam, men 9 yil azob chekaman, ishlarim oldinga bormaydi deb, mana shunaqa shirk amalan qilib o'zini bilmay qoladi-da. O'shaning uchun birodarlarim, bunaqa xatlarga ishonmanglar. Yana shunaqa videolarni ko'rdim, andaqa yirtiq tapchiklarni 7 ta odamga jo'natsalaring, jo'natmasalaring kamba bir umr kambag'al bo'lasizlar deb. Bu ahmoqchilik. Xafa bo'lmanglar, Alloh hammani hidoyat qilsin. Unda ko'ra meni videomda ana shunaqa odamlarga jo'natsalaring, inshaalloh ajr bo'ladi. Qiyomatda hamma narsa so'raladi. Men buni bo'ynimdan tushirdim. Aytdim alhamdulillah. Agar shunga men o'chib o'tirganimda ham Alloh taolo hamma narsani hisob-kitob qiladi. Video roliklarimda nima deyapman men? Nima qilganman? Qanaqa foyda keltirganman? Kim foyda oldi, kim zarar ko'rdi? Bu hammasi qiyomatda so'raladi. Aytgan gaplarimga men javob beraman. Bironta gapni men havodan olganim yo'qman. Subhanalloh, Allohdan qo'rqishimiz kerak. Allohning azobi juda ham qiyin. O'shaning uchun birodarlar, Alloh hammamizni hidoyat qilsin. Yana yil, yana ham Alloh taolo bizni shu kunlarga yetkazdirsin. Va har bitta musulmonga Alloh taolodan omad tilayman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi fi amanillah.